Men aniq bilaman, sizni farzandingiz ham bunaqa kasallik bilan kasallangan. Biz osteopat mutaxassisi Gulnor opamiz oldilariga keldim. Gulnor opa, osteopat o'zi kasallik nima kasallik o'zi? Ko'pchilik suyak kasalligimi deb o'ylashadimi? Xo'p, osteopatiya bundan 150 yil oldin Amerikada rivojlangan. Bu osteo degani suyak degani, patiya kasalligi degani, lekin osteopat o'zini qo'l kaftlari yordamida butun tanani qon aylanishini yaxshilash orqali odamga sog'lig'ini yaxshilashiga foyda beradi. Yosh bolalarimiz ko'pchiligi kechasi yig'lab yoki sut yemasa qaytib tashlashlari, ko'p uchraydigan kasalliklarni davolaydigan joyga keldik. Mutaxassislarimiz juda ham ko'p, 5 yildan oshiq mutaxassislar. Ko'pincha hozirgi dolzarb bo'layotgan bolalarda kelayotgan kasalliklar qaysi biri? Ko'pincha yangi tug'ilgan chaqaloqlar bilan, umuman 1 yoshgacha bo'lgan chaqaloqlar bilan ko'p ishlaymiz. Ularda uchraydigan to'riq jarayonida olingan jarohatlar, asoratlar, ya'ni krivosheyalar, ko'p qayt qilish, yaxshi yutina olmaslik, uyqusizlik holatlari, qornlarni ko'p dam bo'lishi, qomatlaridagi o'zgarishlar, chanoq bo'g'im suyaklaridagi muammolar bilan ko'p ishlaymiz va samarali yordam bera olamiz. Bundan tashqari ko'pchilik bolalarda ko'rasizlar, bo'yni qiyshayib, mana bunaqa holatda o'sishi yokida noqulay yokida nogiron bo'lib qolishidan oldini olmoqchi bo'lsanglar, bemalol bolalaringizni, farzandlaringizni olib kelsanglar bo'lar ekan. Mutaxassisimiz ko'rib, sizga tashxis qo'yib berishadi. U ham davolama berishar ekan. Xudo xolasa bunaqa to'liq ma'lumotlar olmoqchi bo'lsanglar, quyidagi profilga o'tsanglar bo'ladi yokida tashrif buyursanglar bo'ladi. Manzilimiz Taxtapul darvoza 2. Bemalol tashrif buyursanglar bo'ladi. Sizlarga tavsiya qilib qolamiz.